Hoppa! добра. Плохо в мире без серебра, под забором фиалка от нищенства никнет, а богатая роза красна и щедра, сказал великий Хайям. А сейчас хотел поздравительное слово предоставить Дамира. Апа здесь? Дамирахон здесь? Ушли. Тогда слово предоставляется Нурали Тагоеву. Парамат. Assalomu alaykum uzra mehmonlar mezbonlar. Ijozat ishlarimiz bugun Sher Muhammad akamizni xonadonda sunnat bo'layotdi. O'g'ilchali egizagi Hasanjon Oqsanjonni sunnat bo'ldi. Hasanjon Hasanjonga uzoq vaqt saodat, ilmga qo'y, iymonga qo'y bo'lsinlar. Sher Muhammad akam agar o'rta Osiyo Sredniy Aziyaga o'z qobiliyatini mahorat ko'rsatgan bo'lsa, ilohim Hasanjon Husanjon yangi Rossiyaga, umuman Yevropa jahon chempionat qatnashishini qo'ldan so'ramoqda. Ammo vatan xizmati bo'lsa, ilohim nikoh to'ylarini xizmat qiladi. Doimo sabr, rahmat.